Oramızda o'z biznesini yo'lga qo'ygan tajribali tadbirkorlar ko'p. Barchasining o'z faoliyatini boshlash tarixi, muvaffaqiyatga erishish sirlari bor. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi hamda O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi hamkorligida tayyorlangan tadbirkorlik taqdirimda loyihasining navbatdagi soni birozdan so'ng e'tiboringizga havola qilinadi. Unda siz IT yo'nalishida o'quv markazi tashkil etgan va bitiruvchilar bugungi kunda Microsoft, Google, Meta singari global brendlarda faoliyat ko'rsatayotgan o'quvchilar 5 milliondan boshlab 70-80 million so'mgacha maosh olayotgan yurtdoshimizning hikoyasi bilan tanishasiz. Sherzod Ibragimov 39 yoshda. MAP Innovation mas'uliyati cheklangan jamiyati ta'sischisi. Oilali, 3 nafar farzandi bor. Faoliyati IT sohasi. 11-sinf bolam 8 million oylik olyapti deydi. Kunlar keladi va million dollar eksport qilaman IT sohasida. Rossiyadan kelib o'qib, bu yerda bitkizib ishlab yurgan bolalar bor. 1,5 million AQSh dollaridan oshdi eksportimiz. Bitiruvchilarimiz Microsoft kompaniyasida, Google kompaniyasida maktabda o'qiydi yoki hali student, uyiga 10 million, 15 million oyiga daromad olib kelyapti. Ota-onasidan uzilmagan holda. Yurtimga, davlatimga, xizmatim, yordamim teksin deb ishlasa, bu inobatga olinarkan. 100 ta bola emas, 1000 ta bola. Kerak bo'lsa 10 ming ta boladan o'qitishim kerak. Bu medalni olgandan keyin menga bu albatta bu sharaf. İlk burilish hayotimdagi birinchi imtihon. Urganch 6-son ixtisoslashtirilgan maktab internatida imtihon bo'lgan. 6-sinf bitkizib, u yerga o'qishga borib, topshirib, 7-sinfdan qabul qilinganman. 3000 tadan oshiq bolaning ichidan 60 ta bola tanlab olishgan. Haligacha esimda shu 49-chi o'rinda kirganman. Bu men uchun hayotimda birinchi burilish deb bilaman, shu kirganim. Chunki hamma narsa o'shandan boshlanib ketgan. U yerda juda chuqur o'rgatilgan, ayniqsa shu matematika fani ustozlarimiz kuchli bo'lgan, shu matematikaga qiziqish natijasida olimpiadalarga qatnashib yurganman. Oliy matematikada o'tadi. O'sha paytda bu o'rgangan o'sha 7-8-sinfda o'rgangan o'sha masalan. Maktabda shu olimpiadaga qatnashadigan bo'ldi. Shu olimpiada fan olimpiadasida qatnashib, matematikadan 1-2 o'rinni olib kelgan har doim. Diplomatiya universitetiga qiziqish bo'lgan, shu 7-sinfdan shunga harakat qilib tayyorlanib, diplomatiyaga Toshkentga o'qishga kirganmiz. To'g'risini aytaman, endi u paytlar bitta muammo bo'lardi. Yoshlarda bu menda emas, hammada aksioma bo'lgan. Bu nima degan? Ishga kirish uchun propiska kerak bo'lgan. Propiskaga borib murojaat qilsangiz, hattoki vaqtinchalik propiskaga kirish uchun ham ish joyidan spravka kerak. Shuni sababli bir yilcha ishsiz yurganman. Keyin IT kompaniyaga ishga kirganman, 3-4 oy ishlab. Asosan u yerda analitika yo'nalishida menga topshiriq bo'lardi. Ma'lumotlar bazasini olib, ularni Excel nimasida oddiy formada ma'lumotlarni tahlil qilib, kerakli formatda o'tkazib berish kerak bo'lardi. Keyin agregatli zavodga ishga kirdim. Agregatli zavodda Avtoprom ga hukumat tomonidan topshiriq bo'lgan Matiz mashinalarini, pedallarni lokalizatsiya qilish, O'zbekistonda ishlab chiqarish. U proyektda loyiha menejeri bo'lib ishlaganman. 2 yil davomida o'sha konveyerni yo'lga qo'yib, Matizni pedallarni ishlab chiqarishni oxirigacha yetkazib, keyin boshqa Jahon banki loyihalaridan taklif bo'lgan, O'zbekistonda shu qishloq xo'jaligi sohasini qo'llab-quvvatlash yuzasidan loyiha investitsiya kiritilgan bo'lgan, shu yaxshi taklif bo'lgani uchun u loyihaga o'tib, unda o'sha monitoring bo'yicha mutaxassis bo'lib ishlaganman. U yerda ham asosiy qiladigan ishim tahlil bo'lgan. Kim Amerikada u yoqda o'cha IT sohasida ishlab yurardi. U bilan maslahatlashib, nimaga bu narsani O'zbekistonda ham ishchi kuchik ko'p. Eng asosiysi talantli bolalar. Undan ham asosiysi O'zbekistonda bu sohaga
juda katta imkoniyatlar berilyapti. Har xil soliq imtiyozlari bo'lishi mumkin, yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'lishi mumkin. Her tomonlama bu yo'nalish qo'llab-quvvatlanyapti. Hattoki davlatimiz rahbar nazoratida turibdi bu soha degan niyatda shu boshlaganmiz. Bunda endi O'zbekistonda outsource deydi, O'zbekistondan mutaxassis olib, u yerdan ishni olib qildiramiz degan ma'noda. IT sohasiga boshlangan yo'l. Bizning yo'nalishimiz business intelligence deydi. Bu ma'lumotlar bazasi bilan ishlash degani tahlil qilish va ularni o'sha chiroyli bir formatda ko'rsatib berish. Bu narsa menda o'zi hali aytganimdek menda asos bor edi. Bu ma'lumotlar bazasi bilan ishlagan o'sha IT ga qiziqish, buni biznes darajasida boshlash menga o'sha haligi IT kompaniyada ishlaganimdan kallamga kelgan, o'shandan qiziqib bitta ichimda bitta joyda turgan bo'lgan, shu bu turtki bo'lgan imkoniyatlar bilan shuni boshlaganmiz. Yo'nalish bu nafaqat O'zbekistonda, dunyoda yangi soha bo'lgan 19-yil bitta mutaxassis topolmaganmiz. Keyin shunaqa oldimizga o'zimiz strategiya qilganmiz. Iqtidorli yoshlarni tanlab olamiz. O'zimiz o'qitamiz, o'zimiz ishga olamiz degan niyatda bo'lgan. Tanlab olganmiz, bular ingliz tilisi yaxshi, keyin bularni o'zimiz o'qitganmiz, o'qitib turib ishga olganmiz. Qarasak, bu o'zining natijasini berdi. Shu berdi, biz kutgandan ham zo'r natija berdi. O'zi bizning programmamiz 3 yillik programma bo'lsa, biz uni 1 yilga tushirganmiz, ikkilanganmiz. Qani bizning yoshlar epla oladimi, yo'qmi, bo'lmasa yana 2 yil qilarmiz, 3 yil qilarmiz degan. Hattoki shunaqa bo'ldi, 6-7 oyda o'zlashtirdi bizning bolalar. O'zining natijasini berdi, biz o'zimiz sinagandan keyin endi to'xta, buni bu soha kattalashyapti, biznesni kengaytirish kerak. O'zimiz Xorazm viloyati Honka tumanidan bo'lganligimiz uchun birinchi borib Honka tumanidan boshlaganmiz, borib test qilganmiz, bir 800 ta bolani yig'ib berishgan, 800 ta bolaning ichidan biz 20 tasini tanlab olganmiz. Bu 20-yil bo'layotgan narsa. 20 ta bolani tanlab olganmiz, keyin bularni endi u paytda ham mantiqiy fikrlash yuqori, ham ingliz tili darajasi yaxshi bolalarni topish qiyin bo'lgan, to'g'risi o'zimiz o'qitishni yo'lga qo'yganmiz. Ham ingliz tilini bir paytni o'zida, ham mantiqiy fikrlash yuqori bolalarni tanlab olib IT'dan o'qitishni yo'lga qo'yganmiz. Da shunaqa bo'lgan, bolalar endi yosh, 11-sinf, 10-sinf bolalar zo'r, o'zi bilmaydi, salohiyati bor, iqtidorli. Endi bir narsani qiziqtirish qiyin bo'lgan boshida. Xonada shunaqa qo'yardik, shokoladlar, har xil shirinliklar qo'yardik, shu bolalar kelsin shu joyga. O'shan uchun ham kelsin-da o'tirib o'qisin degan ma'noda. Bu o'zi natijasini berdi. Mana qisqaroq gapiradigan bo'lsam, 20 ta bolalar 100% hammasi o'zimizga ishga kirdi, boshqa kompaniyalarga ishga joylashdi. 20 ta bola ishga kiryapti. Hattoki shunaqa ota-onalar menga telefon qilyapti. Mana dedi 11-sinf bolam 8 million oylik olyapti dedi. Bu shunaqa, bu IT sohasi, bu chet elda bunga talab yuqori deb tushuntirgan holatlarimiz ham bo'lgan. IT kompaniyasini ochilishida birga shug'ullangan Sherzod bilan. Bu o'z Amerika kompaniyasi, bu yerda O'zbekistonda uni filialini ochaman, IT'da rezidensiyasini olaman deb yurgan payti biz birga borib kelardik o'sha rezident beradigan o'sha tashkilotiga, IT'ga. O'sha paytda Sherzod kunla keladi va million dollar eksport qilaman IT sohasida. Bugungi kunda mana natijalarga erishib, hozirgi kunda 100 dan oshiq bolalar ishlayapti. Keyin shunaqa bo'ldi, bu yoyilishni boshladi. Mana men prezident maktablari miqyosida tushuntirib beraman. Prezident maktablari o'z bitta viloyatda 24 ta bola qabul qilinadi maktabga. Bu juda zo'r taktika bo'lgan. Shu bu hurmatli prezidentimizni bu yoshlar uchun bergan juda katta imkoniyati deb bilaman. Sababi mana 1-yil Xorazm viloyatida 39 ball olgan bola prezident maktablari o'sha kuchli 24 talikka kirgan. 22-yil natijani ko'rsam 2000 plus bola уже 60 baldan yuqori olyapti. Bu nima degani? Planka qo'yilyapti. Ota-onalar bolam prezident maktabiga kirsin deb hamma o'qitishni boshlayapti. O'rtacha yoshlarning bilim darajasi ko'tarilyapti. Bu juda katta natija. 2-3 yilning ichida 60 plus ball olish 2000 ta oshiq bolani. 24 talik ich 39 ball qayerda? 2000 ta bola 60 plus ball olish qayerda? Bizda ham xuddi shunaqa bo'ldi. IT'da hamma ota-onalar qiziqishni boshladi Honka tumanida. Mana palon kasbida bolasi ishlayapti. 11-sinf 7 million, 6 million oylik olyapti.
menem balam okutamam, menem ingiliz dili o'rgataman deyip, hozir ota-onalar bolalarini bizga 50-60% tayyor holatda olib kelyapti. İngiliz dili mükemmel, mantıklı fikirlashini o'qityapti. Uşu tayyor holda kelyapti, bize vaqtimizdan o'tyapmiz. Şimdi bu shunaqa natijasini berishni boshladi. Mana ikkita odam bilan boshlagan bo'lsak, bugungi kunda kompaniyamizda 100 oshiq xodim ishlaydi, 300 oshiq xodim o'qitgan bo'lsak, 99% hammasi ishga joylashgan, ishlashyapti. Şimdi bunu nimaga bu iqtidorli yoshlarimiz ko'p bo'lsa, biz nima uchun kengaytirmasligimiz kerak degan oldimizga maqsad qo'yganmiz. Nafaqat endi bitta Xonqa tumanida, Xorazm viloyatiga, viloyat mikrosida olib chiqqanmiz. 2000 ta 3000 ta boladan test qilib, yana xuddi shu tizim 25 tadan tanlov olib, xuddi shunaqa o'qitib, ishga qo'yib, viloyatda qo'zg'alish boshlagan. IT bor ekan, IT-da namuna qoyilik berar ekan, uning uchun mamlaka shartni bajarishing kerak, ingliz tilini bilishing kerak yoki mantiqiy fikrlash darajang yaxshi bo'lishi kerak degan narsa bilan viloyatda qo'zg'alish boshlandi. Osha aytganimdek, prezident maktablariga o'xshab, o'rtacha bolalarni IT-ga yo'nalishidagi bilim olishni boshladi. Keyin nafaqat Xorazm, biz Qashqadaryo viloyatiga kirdik. Jizzax viloyatiga kirdik, Navoiy viloyatiga kirdik, Toshkent shahrida, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Surxondaryo viloyatida. Mana hozir 3 ta 4 ta viloyat qoldi. Ularni ham shu yaqin 2 oy ichida ularda ham kirib, 4000 ta 5000 ta bolalardan test qilib, tanlov olib, o'qitib, ularni ishga qo'yish yoki o'zimizga ishga olish. Buni tagidagi eng asosiy maqsadimiz bizani. Nima uchun biz iqtidorli yoshlar bilan ishlayapmiz? Mana Hindiston qanaqa qilgan? Kelgan iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlangan, kelgan eng katta bozor dunyoda Amerika. Amerikaga kelyapti mana katta-katta kompaniya, Google deysmi, Microsoft deysmi, boshqaruvchilari ularni hindlar. Ular sababi talantli, talant tez ko'tariladi, hammaga kerak. Bizada ham niyatimiz shu, mana iqtidorli 1000 ta, 2000 ta kerak bo'lsa 5000 ta ichidan tanlab olish, ularni hozir o'sha joylashtirish. Ular 4-5 yildan keyin biz ularga ishonamiz. Biz chunki o'zimizda sinadik. 8 yil 9 yildan beri ishlab yurgan mutaxassislardan bizning yoshlarimiz 1 yilda o'tib ketyapti har tomonlama. Bular nima degani? Bular o'sha joylashgan joyida ko'tariladi. Kerak bo'lsa o'sha katta-katta kompaniyalarda boshqaruvchi darajasigacha ko'tariladi. Chunki yetarli bilim, ingliz tili yetarli, iqtidori bor, talantli bolalar ko'tariladi. Keyin endi o'nlab, yuzlab bolalar emas. Mana 1 yilda Hindistondan kerak bo'lsa 20 ming talab ishchi kuchini yollashadi Amerikaga. Bizada ham xuddi shunaqa, bular ko'tarilsa 5-6 yilda 10 minglab ishchilarni O'zbekistondan yollashni amalga oshirishadi. Bu yerda amaliy bilim beriladi va o'sha beradigan o'qituvchilarimiz, ya'ni mentorlar deymiz, bular bizani katta loyihalarimizda ishlab yurgan yuqori malakali mutaxassislarimiz. Ya'ni ular o'zining tajribasidan kelib chiqib, o'sha AQShdagi bugungi kunda Kanadadagi talab etilayotgan o'sha programmalarni, ya'ni bugungi kunda eng yangi programmalar chiqishi mumkin. O'sha programmalarni ham bu o'zimiz o'quv dasturlarimizga tatbiq etib boryapmiz 3-4 oy ichida. Pekinga o'qiydi. Bu bolalar ertaga biz hamma riskni bo'ynimizga olyapmiz, Pekinga o'qityapmiz, ularni ishga qo'yamiz, ishga kirgandan keyin bizani kursni pulini har oyligidan bo'lib to'lash imkoniyati bo'ladi. Bunda bu iqtidorli yoshlar uchun hech qanaqa risk yo'q, sababi Pekinga o'qitgan biz risk bizada, ularni ishga qo'ya olmasak, ulardan biz pul ololmaymiz. Biz o'sha joyga ishonamiz, biz o'zimizda sinadik, bizning yoshdan iqtidori yetarli, ular bemalol ishga joylashadi. Bugun kungacha 99% ishga joylashgan bizada. Asosiy faoliyatimiz aytib o'tganimdek AQShda, biz u yoqda ham bootcamp dedik, o'qitish kurslarimiz bor, u yoqda ham o'qitib ishga qo'yamiz. U yerda ham bizning bitiruvchilarimiz Microsoft kompaniyasida, Google kompaniyasida yoki bo'lmasa Meta dedi, yoki bo'lmasa Coca-Cola kompaniyalarida ishlashyapti.
Amerika dünyanın IT bozoru hesablanadı. Ürge bir narsani eksport qilish hiç oson iş emas. Bu bütün tasavvur qiling, bu Yevropa davlatlaridan ham sizning konkurentingiz bor degani, bu Hindistondan ham, bu Rossiyadan ham, qaysiki davlatlardan bo'lishidan qat'i nazar, bütün dünyanın en miyani ishlatib pul topish mumkin bo'lgan yo'llarida bu raqobatchilarni oshib o'tib, ya'ni eksport qilish imkoniyati bo'lyapti. Bu oddiy jismoniy mehnat bilan topilishi mumkin bo'lgan ishlardan juda ham katta salohiyat talab qiladi-da odamlar. Shuning uchun aytishimiz mumkinki, bunga bu natijaga erishish uchun albatta o'sha sabr, matonat va qo'ldan kelgancha o'sha hozirgi mana yoshlarimiz uchun ham o'zi duch kelgan qiyinchiliklarni ularni oson yengib o'tish yo'llarini ham ko'rsatib berib kelmoqda deyishimiz mumkin. O'quvchilarimiz 5 milliondan 70-80 milliongacha daromad olayotganlar bor oyiga. Bizning bitiruvchilarimizning 80%dan oshig'i chetelga ishlaydi. Amerika, Yevropa, Avstraliya bo'lishi mumkin, Birlashgan Arab Amirligi bo'lishi mumkin. Uyda o'tirib bu yana bitta eng zo'r joyi haqida gapirsam aytaman. Oddiy mana qishloq, Xonqa tumanida uyda ota-onasini oldidan chiqmagan holda yoki maktabda o'qiydi yoki hali student uyiga 10 million, 15 million oyiga daromad olib kelyapti. Ota-onasidan uzilmagan holda. Shunaqa holatlar ham bo'ldi bizda. Rossiyada ishlab yurgan talantli bolalar ishlab chiqib, Rossiyadan kelib o'qib, bu yerda bitkizib ishlab yurgan bolalar bor. O'z eksport haqida gapiradigan bo'lsam, aytganimdek, ikkita xodim bilan boshlaganmiz. Unda ham uyda qo'yib o'qitib boshlaganmiz. 2019 yil 15 ming AQSh dollari Amerika Qo'shma Shtatlariga eksport qilganmiz 19 yil. 2023 yil haqida gapiradigan bo'lsam, 1,5 million AQSh dollaridan oshdi eksportimiz. 100 barobarga oshdi. Xodimlarimiz soni 2 ta bo'lsa 19 yil, hozir kunda 100 ta oshdi. Bu hammasi davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar. Men bitta narsani aytaman. Mana Amerikada yoki Yevropada yoki Dubayda bizning hamkorlarimiz bor. Ular bilan gaplashganda men ularga yetkazamanda O'zbekistonda mana bunaqa sharoitlar bor. Hech qanaqa risklaringiz yo'q, hech qanaqa soliq yo'q desam ishonishmaydi. Bo'lishi mumkinmi deydi shunaqa. Dunyoning hech qayerda yo'q bizga yaratib berilayotgan imkoniyatlar. Bu yaratib berilayotgan soliq imtiyozlari. Bitta narsani tan olib aytishimiz kerak. Mana bizaniki xalqaro tashkilot, Jahon bank, Osiyo taraqqiyot banki yoki boshqa loyihalar, to'g'ri 500 million dollarlik, 200 million dollarlik katta loyihalar. Lekin men o'ylayman, bu Sherzodning hozir MAP kompaniyasi ularning darajasidan kerak bo'lsa o'tyapti. Sababi yo'q joydan turib, qishloqda yashayotgan oddiy xalqni, oilani, bolalarni olib turib, ularni tarbiyalab, o'qitib, ularni bilimini eksport qilish bu juda katta narsa. Bunu 1 senti, 1 doları bizani 1000 dollardan ham oshiq hisoblanadi. To'g'risini aytsam, men tadbirkor bo'laman deyishdan qo'rqardim, chunki ishtib yurardik, kimdir do'kon ochibdi yoki kimdir nima qilibdi desa, 10-chi, 12-chi, 13-chi yilda esimda qolgan soliq kelib ularni tekshiribdi, yopibdi, bo'yniga qanchadir shtraf qo'yibdi. Yoki bo'lmasa qanchadir jazoga tayinlanibdi deilgan narsalarni ishlardik, men qo'rqardim tadbirkor bo'lishdan. Qo'rquvdan ishonchga aylangan tadbirkorlik. Muhtaram prezidentimiz bitta gap gapirdilar, kimda kim ikkita ishchi o'rni yaratsa, men yelkamda ko'tarib yuraman dedilar. Bu juda katta turtki bo'lgan. Yaratib berilayotgan imkoniyatlar, mana 2024 yilda ham yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili bo'ldi. Bu degani shunaqa imkoniyat, shuncha sharoit, davlatimizning rahbari o'zlari buni nazorat ostida ushlab turibdilar. Soliq tashkilotlarini oldingi bilan solishtirsangiz, oldin kamchilik topish, yopish, jarima qilish bo'lsa, hozir ancha o'zgargan. Hozir qanaqa kamchilikni kelib yordam berish, to'g'rilash, o'rgatish va yana yo'lga qo'yib olish siyosatiga aylangan. Gururlanib gapiraman. To'g'risi IT sohasiga mana boshlaganimiz tadbirkorlik qiziqqanimiz bu behudaga bo'lmadi deyman, chunki mani eng katta o'g'lim mana shu prezident maktabiga kirgan, o'sha imkoniyatdan foydalanib prezident maktabiga kirib maktab miqyosida o'zini sinfdoshlari ichida IT yo'nalishida olimpiada bo'ldi. U birinchi o'rinni oldi. Mana behudaga emas, bu ketimizdan o'zimizni yosh farzandlarimiz ham sohaga qiziqib
Bu benim için juda katta natija. IT'ga qiziqib yaptı. Mana uni ketidan qiziqib, u kompyuterda ishlab o'tiradi. Ukalari ham kelib so'raydi, qiziqadi. Misol uchun katta o'g'lim 7-chi sinfda o'qisa, o'rtancha o'g'lim 1-chi sinfda o'qiydi, kichkina o'g'lim endi 5 yosh. Va hammasida IT'ga qiziqish bor. Men ishonaman, bular katta bo'lganda IT sohasi bu keng endi o'sayotgan sohalardan kam bo'lishmaydi. IT sohasida yig'ilish bo'lib o'tdi. Viloyatlarda yurdik, iqtidorli yoshlar bor, ularni topish kerak, o'qitish kerak deb endi biz tadbirkor sifatida qilib turdik. Bu narsaga biz o'ylab hali oxiriga yetmasimizdan oldik. Davlatimiz rahbari, hurmatli prezidentimiz tomonidan yechim qilib berildi. Har bitta mahallada ikkitadan IT mutaxassislarini tayyorlash, o'qitish hokimiyatga yuklatildi. Bu nima degani? Bu ikkita mutaxassis to'g'ri iqtidorli yosh tanlab olinadi, o'qitiladi. Buni asosiy natijasi tagida bo'ladi. Mahallada atrofida unga o'xshagan iqtidorli yoshlar ko'p. Ular o'qisa, bitkisa, ishga kirsa, keyin boshqa ota-onalar bolalar qiziqishini boshlaydi. Nimaga bu ishlayapti? Men ham sohada o'qitaman. Bu har bir qishloq, har bir hududga kirib boradi bu narsa. Mahallada bo'lgandan keyin hamma narsa mahalladan boshlanadi. Bu eng zo'r quvontirgan narsa bo'ldi. Keyin yana bitta narsani aytdilar. Iqtidorli yoshlarni tanlab olib o'qitib, 8 mingta iqtidorli yoshlarni tanlab olib o'qitish vazifasi IT vazirligiga yuklatildi. Bu ham bir yoshlarimiz uchun berilayotgan imkoniyat. Zalga kirdik, davlatimiz rahbari kirib kelyaptilar, shunday ham ishongim kelmayapti. Hattoki ismim o'qilyapti. Davlatimiz rahbarining oldiga chiqib boryapman, medal taqyaptilar. Shunaqa endi hayajon, bu nima degani? Men nima demoqchiman? Kimda kim to'g'ri ishlasa, halol ishlasa, nafaqat o'zimga, balki yurtimga, davlatimga xizmatim yordamim tegsin deb ishlasa, bu albatta ko'rib chiqilar ekan, bu inobatga olinar ekan. Men özüm, men miqyosimda gapiradigan bo'lsam, kerak bo'lsa davlat mukofotlari bilan taqdirlanar ekan. O'shanda menga shuhrat medali bilan taqdirlangan. Bu medalni olgandan keyin menga bu albatta bu sharaf, lekin shu bilan birga menga juda katta mas'uliyat. Men tushunib yetdimki, endi men 100 ta bola emas, 1000 ta bola, kerak bo'lsa 10000 ta bola o'qitishim kerak. Ularni ishga joylashtirishimiz kerak. Özümüzü, biznesimizi kengaytirishimiz kerak.